Ismidan. Assalom noqiron yoshlik davridan. Assalom yuragim oltin toridan. Assalom sizga do'stlar nomidan. Bog'da shabadalar g'ir-g'ir eskanda bir nafas dillarga bag'ishlab orom. Shu esgan shabada orqali yana yo'llaymiz sizlarga alangalik salom. Ikki quyosh chiqsa falakka, kul bo'lmasmi yonib tabiat. Shunday ekan bitta yurakka faqat sig'sin bitta muhabbat. Kelajak ishingiz o'ngingdan kelsin. Bugungi shodligingiz nurlarga to'lsin. Istagan narsangiz doimo bo'lsin. Sachoq to'ylaringiz muborak bo'lsin. Visol oqshomida chizganda qalam, sozanda kuylasin sidqi navoni. Keling do'stlar, bo'ling bu oqshom sachoq to'yining aziz mehmoni. Hurmatli azizlar, mana shu to'yimizning asosiy sababkorlari bo'lgan Ovadan yoshlarimizni guldirak qarsoqlar bilan, san'atkor ukalarimizning ajoyib ajoyib aydim sozlari bilan to'y davramizni taklif etamiz. Yoshlar keldi poyi piyoda. Hammani yetirgay shunday murodi. Boshlagan to'ylaringiz muborak bo'lsin. Uzoq emas uylaringizning arasi, sizlarga kelin bo'ladigan qizlarimizning sarasi. Hamisha soz bo'lsin xudolaring arasi. Boshlagan to'ylaringiz yana bir bora qutli muborak bo'lsin. Kelin olana kelin salomlar, kuyov olana kuyov salomlar muborak bo'lsin. Qudachiliklaringiz umrlik bo'lsin. Olanam tinsin, beranam tinsin. Har bir qiz yigitlar shu muroda yetsin. Kelin poshshamiz bora yerda toshdakkina o'rnashib, boshlari oshoq, tillari yumshoq, labida shakar, tilida asal kelinlardan bo'lib, qayin bo'ylarına sevar yorna, vefoligina, tushumligina kelin bo'lsin. Qozoning ham qopog'i bo'lsa yaxshi, kelinning ham qayni bo'lsa yaxshi. Qayinli kelin o'zar deydi, qayinsiz kelin to'zar. Kelinimiz boran yerinde chayga tak jo'shmasin, daryo tak jo'shmasin. Yaxshilarning pandini olib, yaxshilarga yondashib, yomonlardan uzoqlashsin. Mana bugun bularning galla to'ylarida o'tiran bo'lsak, 9 oy 9 kundan anbar onalar yor, pirlar madadkor bo'lib, kelin poshshamizga ona bo'lmoq nasib etsin. Kuyov bolamiz ham artist молодец bo'lsin. Otalik kasbini qo'lına olib, kelin poshsha bilan hashamatli uylarda davra davronlar surib, kayfu edib jit edib yashamak nasib etsin. To'shakda qolani qo'chqor qo'chqor o'g'illar, yonida soatchi sumbul qizlar ham bersin. O'pganda o'g'illari, quchoqlaganda qizlar bo'lib, xudolaring uylarına qo'sha beshiklar olib, hammamizni beshik to'ylarına yetirsin. Xudojonlar yana bir bora to'ylar muborak bo'lsin. Mana shu kelin poshshamizning onajonlarning qolaversa payg'ambarlarimizning kuyov bolamizga bo'lgan nasihatlari. Kuyov xo'ja qurbon bo'lay otingga, asrab yurgan erka qizim sizningki. Mening qizim loyiq sening ko'nglingga, asrab yurgan erka qizim sizningki. Bor davlatim, mol mulkim sizningki. Dushmaning so'ziga siz quloq tutmang, mening bergan nasihatim unutmang. Injitmang, koyishmang, qattiq so'z aytmang. Asrab yurgan erka qizim sizningki. Bor davlatim, mol mulkim sizningki. Yaxshi yaxshi silashinglar ikkingiz, qizil gulni isqashinglar ikkingiz, oq ipakka chirmashinglar ikkingiz. Asrab yurgan erka qizim sizningki. Bor davlatim, mol mulkim sizningki. Haqqa yetgay to'y egasining nolasi, qabul bo'lgay tongda yetan duosi. Murod eting amma bilan xolasi. Asrab yurgan erka qizim sizningki. Bor davlatim, mol mulkim sizningki. Xudojonlar tamom etdim so'zimni. Sizga berdim asrab boqqan qizimni. Oldingizda qizartmasin yuzimni. Asrab yurgan erka qizim sizningki. Bor davlatim, mol mulkim sizningki. Oq baxt tilang. Oq baxt tilang shu yoshlarga onasi. Unda sizdan boshqa kimi bor? Yuragida yalnız hayajon, aytilmagan o'tli she'ri bor. Oq baxt tilang. Oq baxt tilang shu yoshlarga onasi. Arzularini avaylan qaytmasin shaxti. Oxir iqboli chorlagan zamon siznikidir erishgan baxti. Kelin domod aytdim sizga satira, bir umrlik bo'lsin mendan xotira. Erta tongda kelin bulbul navosi, shu satiram kelinliging, kuyovliging guvosi. Qani kelin kuyovlarimizga bir guldirak qarsaqlar bo'lsin. Mana shunday guldirak qarsaqlar bilan, yaxshi niyatlar bilan shu uyning bekasi, shu uyning malikasi, qolaversa Turkmanobod shaharimizning primadonnasi, kelin poshshamizning yuzidagi oq pardalari kuyov bolamizdan ochmog'ini xohish etaman. Ichiga kirganda ko'rgan devona bo'lsin. Kelin poshshamizga kelin otlari, kuyovimizga kuyov otlari muborak bo'lsin. Oy galining baxti kelsin, gul asosi jup kelsin. O'pganda o'g'illari, quchoqlaganda qizlari bo'lsin. Xudolaring uylarida to'y ustuna to'ylar bo'lsin. So'joqlari ham gissarskiy dumbali qo'ylar bo'lsin. 100 yoshlarda ham yosh bo'lsinlar, oqtiq cho'liqlarning to'ylarini ham bosh bo'lsinlar. Xonadoni to'yxona, murodxona bo'lib, farzandlaring baxtina taxtina quvon. Nasib bo'lsa bu yil shu kunlara, beshik to'ylari hammamizni gul o'ynab yetirsin. Hurmatli azizlar, san'atkor ukalarimizning ajoyib ajoyib aytim sozlari bilan to'y davramizni davom ettiramiz. O'yin kulki sizlardan, so'z suhbat san'atkor ukalarimizdan marhamat. shunday bo'ladi. Boshlagan to'ylaringiz muborak bo'lsin. To'yda bugun o'yin kulgi zo'r bo'ladi. To'yda bugun o'yin kulgi zo'r bo'ladi. Qaynanam qaynanam o'ynasin, 9 aydagi beshik to'y bo'ladi. To'y deganda didor bilan to'ymoq kerak. Yine güzel arasını koymak gerek. Yakın yüreğine o'ti barlar. Bugün to'yda yürüyüş o'ynash kerak. Gele gele yine bugün to'y bo'ladi. To'yda bugun o'yin kulgi zo'r bo'ladi. Qaynanaman qaynanam o'ynasin. 9 aydagi beshik to'y bo'ladi. Olgasını gülüşlerini koyar soyar. Kasırgalar zevkine koyar. Olgasını gülüşlerini koyar soyar. Kasırgalar zevkine koyar. Onu kesin. Bugün de güzel günler. Onu kesin. Bugün de güzel günler. Geli geli yine bir gün toy boladı. Toyda bir gün oyun gibi zor boladı. Kaynana kaynana oynasın. 9 aydaki beşik toy boladı. Geli geli yine bir gün toy boladı. Toyda bir gün oyun gibi zor boladı. Kaynana kaynana oynasın. 9 aydaki beşik toy boladı. 9 aydaki beşik toy boladı. Bahorlarda gul teribsiz. Gullaringiz muborak. Umid bilan to'y qilibsiz. To'ylaringiz muborak. Mana shunday yaxshi niyatlar bilan kelin poshshamizning qaynanajonisini to'y davramizga taklif etamiz. Qaynanajonisi bir yaqinroqna kelin, qani shu kelin olsizni yonina qo'yaman. Qani bir oytak yuzlarini ochib, manglaylaridan o'pib, bir bag'ringizga bosing. Mehr muhabbatli kelinlardan bo'lsin, qaynona kelinlar qarsaqlar bo'lsin. Iloyim baxtli kelin, baxtli kuyov bo'lsin. Bu yil shu kunlara nasib bo'lsa, ikki quda tengdirib, ena mehrning o'ngida aytilib, shirvaq to'qsa maqtash etsin. Qodir Allohim tan berdilar, tillolarni olib keling. Jon isha ham jon berdilar, yonida imon berdilar, alhamdulillah musulmonmiz. Yonida imon berdilar, alhamdulillah musulmonmiz. Ey qarang, qarang, kelina qarang, tilla taqan kelina qarang. Ey qarang, qarang, kelina qarang, ey tilla taqan kelina qarang. Buxoro do'ppi boshlarida tilla taqan kelina qarang. Hindiston boshlarida tilla taqan kelina qarang. Azizlar, hashamatli uylar quramiz farzandlarimiz uchun. Dabdabali to'ylar qilamiz farzandlarimiz uchun. Dunyo molimizni sochamiz farzandlarimiz uchun. Bismillah barakat sochadi. Bismillah yo'llarni ochadi. Bismillahdan shayton qochadi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahni bilganim uchun, panohingda turganim uchun, inson qilib yaratganing uchun, farzandlarimizning ana shunday ajoyib kunlariga yetirgani uchun har bir ona otaya o'g'il uylantirib kelin salomlarni olmoq, qiz chiqarib kuyov salomlarni olmoq nasib etsin. To'ylar to'ylara ulasin, og'zimiz yog'a bulasin. 2 yoshaloq baxt oltin taxt, taxting ustida davron surmaga uzoq uzoq vaqtini ham bersin. O'pganda o'g'illari, quchoqlaganda qizlari bo'lsin ilohim. Avval bilan Xudoni yod etayli assalom. Payg'ambarlar ruhini shod etayli assalom. Odamzodni yaratan, dog'i doshi yaratan Odam ota Huvolaning ruhlariga bering jipdan jipdan salom. Bu dunyodan o'tanlar, aramizdan gidenler, ya Rabbim deb yotarlar. Shu xonadondan, xudolardan duo tamakkun bo'lib o'tan 7dan 75 o'tanlarning ruhlarına beravering jipdan jipdan salom. Hurmatli azizlar, shunday yaxshi kunlarda o'tanlarimizni yodlab turmoq bizlarning borjimiz. O'lisini silagan xon bo'larmish, tirigini silagan boy bo'larmish. Albatta o'tan kechalari bugun tirsakkinalarni qilib, ruhlari boshlarimizda aylanib turandir. Albatta bor bo'lsa yo'llarimizga qarashmasmidi, muborakbod aytib quchoq ochib ko'rishmasmidi. Amin. O'tanlaringizni Xudo rahmat etsin. Og'ir to'proqlari yengil bo'lsin. Jannatlardan joy bersin. Beyishlardan poy bersin. Amin deb ocham qo'llarimizni bo'sh qo'ymang. Duolarimizni mustajab aylab, mana butun tirsakkinalarni qalam bo'lib, yoshlarimizni shu oilani qo'llab-quvvatlab tursin. Hammalarimizdan rozi bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Uludan imoratlar qilgan, farzand boqib diydorina to'ymagan, uzum ekib soyasida yotmagan, qo'l uzatib sharbatidan dotmaganlaring ham beva haramizdan gidanlaring ham ruhina beravering jipdan salom. Ilohim joylari jannatdan bo'lsin. 9 oylab 9 yillab ko'taran, suv o'rnina shakar sharbatlar beran, kechalar uxlamay Allohlar aytan, oq bug'doydan Ana endi ko'ramiz. Rahmat canım, şapkachasini kiydirmasak bo'lgan yo'q. 9 oylab 9 yillab ko'taran, suv o'rnina shakar sharbatlar beran, kechalar uxlamay Allohlar aytan, oq bug'doydan non etan, yurak bag'rini qon etan, qiz boqib sulton etan, onajoningizga bering jipdan jipdan salom. Onay zolimsiz, izzat ikromimsiz, onay zolimsiz, dunyoda borimsiz. So'z so'zlasa shirin shirin so'zlari, onasına o'xshab turan ko'zlari, onajonga bir chiroyli qarsoqlar bersin. Tilla yüzük mübarek olsun. Tilla takkina gelin bo'lsin. Saçakları, quchoqlari, sallanchoqlari doimo to'lib tursin. Sallanchoqli kelin bo'lsin. Onani hurmat qiling. Ko'nglida g'am bo'lmasin. Doimo birga bo'ling. Ota ham kam bo'lmasin. Mehmon kelsa xo'sh degan, mehmonxona bo'sh degan, qo'zi boqib qo'yatan, toponini to'yatan, dadajoningizga beravering.